Yakkasaroy tumanida 208 sotix binoimizda 500 kvadrat 1 2 3 keyin podvalimizda bundan tashqari ikkinchi binoimiz ham bor. Shunday yo'l yuzida joylashgan Muqimiy mostidan kelurishi. Bunaqasiga bo'lsa Novzaga chiqib ketirish Muqimiy ko'cha shunday yo'l yuzida. Oldi tarafda ko'rayotganingizdek o'zini parkovkalari bor. Hozir men sizlarga planirovkani ko'rsatib tanishtirib o'taman. Bu joyimiz o'zi ofis bo'lib ishlab turgan joy. Asosiy kiruvish eshigimizda kirishimiz bilan shunda katta reseptsionimiz joylashgan. Keyin bu yerda bitta katta oshxonamiz joylashgan. Ko'rayotganingizdek ishchilar uchun bemalol ovqat tayyorlab, shunda yonida ovqatlanib o'tiradigan joy. Bu yerdan 2-chi, 3-chi qavatga chiqurishimiz bu bo'lsa 2-chi binoyimizga o'tirishimiz. Hozir 2-chi qavat va keyingi binolarimizni ko'rsatib, planirovkasini tanishtirib o'taman. İkinci qavatga chiqurishimiz, ikinci qavatga chiqishimiz bilan katta xonamiz joylashgan. Oynalar va hovlimizning ichki tarafiga qaragan bu ikinci binoimiz. İkinci binoimizni ham hozir men sizlarga ko'rsatib o'taman. Bu yerdan 3-chi qavatga chiqurishimiz o'rtada sanuzelimiz joylashgan. O'rtada sanuzel uzun dush xonasi bilan va ikkinchi xonamiz. Uchinchi qavatimiz ham xuddi shunaqa planirovkada joylashgan. Hozir endi men sizlarga ikkinchi binoimizni ko'rsatib o'taman. İkinci binoimizni ko'rinishi o'rtada mana mana shunaqa chiroyli zelenni zona qilib qo'yilgan. Oldi tarafdagi binoimizni ichkari tarafidan ko'rinishi. Hozir men sizlarga planirovkasini ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Kirishimiz bu. Kirishimiz bilan shunda o'ng qo'limizda bitta katta hovlimiz joylashgan. Bu bitta katta hol, hovlimizni shunda yonida oshxonamiz joylashgan. Kichkinagina oshxona. Birinchi qavatimiz uchun obshiy bu yerda sanuzelimiz joylashgan. Keyin ikkinchi qavatga chiqurishimiz. İkinci qavatga chiqishimiz bilan kichkinagina kladova komnatamiz joylashgan bu yerda. Va bu bitta kabinet. Bu kabinetimizni o'zini ichida sanuzeli. Va bu kabinetimizni yonida shunda o'zini spalnasi joylashgan. Va bu spalnamizni ichida ham o'zini sanuzel vannasi bilan. İkinci binoimizni podvali tushishimiz bilan shunda o'zini kotelnisi joylashgan va ko'rayotganingizdek podvalimiz xonaga bo'linmagan. Shunda katta sklad qilib foydalanilyapti. Bu yerda ham o'zini oynalar bor, bemalol xonaga bo'lib, bu yerda ham kabinet qilib foydalansa bo'ladi. Sotilyapti, biz reklama qilib berdik, reklama asosida joyi egalardan. Mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yamiz, bemalol telefon qilib to'liq ma'lumotni joyi egalardan olasizlar.